Hammangni bitta bitta uyg'otishim kerak. Ma, maktabga kech qolasan, tur kuchak. Mana ko'r. Pichoq qani, pichoq? Bitta bitta ye, shu seniki, hech kim yemaydi shuni. Ana sherni manga ber. Qo'lingni kesadi hozir pichoq. Quvnoq taydi paroxodining kema jurnali. 5 fevral. Choyingni ich hammang. Sekin ey. To'kasan hozir. To'kildi. Bolam, ol ye. Qornim to'q dedim-ku. Qo'shnidan bir sochiqcha olib kel. O'zimizda ham bor-ku. Olib kelib qo'yda shuni bo'lmasa. Man nima qildim? Manga ovqat baqirasiz. To'kiladi. To'kilma. Maktabga kech qolyapmiz. Ming marta aytaman, maktabga kiyadigan formangni dasturxon boshiga kiyma deb bu palazga. Ma, toza bo'ldi, kiy, tez tez bo'l. Man bo'ldim, bitta tugmachasi ortiqcha ekan ona. Qara, shohruxlikka o'xshadimmi? Ma, mana bostirib kiyib yurgin, tushundingmi? Shamollasang qo'llariga pul yo'q, tezlashlaring. Ey, labingni o'chir, o'lasan. Hech narsa surmadim, o'zi shunaqa. Ma, E, ustoz remont pulini ham olib ketayotdilar. chop, ertaga olasan. Uydan nashat olib chiqdim, maktabga borib maqtanib ichamiz. Manga ham berasan, ketdik ha. Qara, puling ko'paytirib beray, mana ikkita olib, mana uchta berdim. Aldama. Yoshlik sani o'ylamagan kam. E, o'lay, piqillamay o'tir bir pas. Bo'ldi, ko'zimga go'p kirdi. Seni kerak tez yechib bol. Man cho'milmayman, katta bo'lib o'zim cho'milaman. Ha? Aqllilik qilasan, manga yag'i. Qo'shma bu yoqqa kel. E, ketdik onamadan sartaroshga pul olamizda, keyin kompyuterxonaga ketamiz. Давай. Ona, sartaroshga pul bering, sochimizni oldirib kelaylik. Qani yurchi? Qani? Ha, zo'ropman, bu ikkalon bo'ldi-da. Ikkalang naqqa. Bu aytdi. Man sochim o'smagan ekan. Yuzingga nima qilgansan? Sut chechak kasal bo'limman. Yuqmaydimi? O'zi yuqmaydi dedi-da. Ertaga tomdan tashlasa, senlar ham tashlalaring, xo'p? Hazrati oliylari, iltimos, hujumni bekor U qiling. Hayimoso Jumong dadasi bo'ladi, Hayimoso jarlikdan yiqilib, lekin tirik qolgan bo'ladi. Keyin Aytma. U yerdagi tustog'i Kiyinma bo'ladi? aytmayman. Ya qiz bo'lmay o'le, shunaqa ham bitlaydimi? Bitinlamay tur. Ana men bitta o'ldirdim. Ana ham bitta. E, o'le, o'le. E, o'lmaydi-ku. Bu uyda qiz yo'q, molxona. Qilyapman-ku mana. Dong'alamay shipir, ampaman. Ha, zo'r ketdi bu narsa. Ey, bolaga suv berdingmi? Ha, berdim. To'xta. O ichyapti-ku bu. E, ichaveradi, tuymaydi dada. O'g'lingiz menga suv bergani yo'q. E, aldayapti. Podaringni. Yoshlik sani o'ylamagan kam. Orqamdan o'tma, non tushadi deb million marta aytganman sen kuchuklarga. Ma, ma, ma qizim. Mengachi? Seni kulchani yopib qo'yganman. Onam ko'rmayaptilarmi? Tasha. Ana buni ham tashlaylik. Sabzi ko'pi yoqqalik. Ma, bu yoqqa. Kecha hamsiyadan bitta non qarz olgani tez olib chiqib ber. Bering. Lam bilamay yuray. Qiz bolaga o'xshab yur. Yaxshi yuribman-ku. Ona, kompot qayerga qo'yay? Boshimga qo'y, boshimga. Shu gaz oldiga borib qo'ysang, issiq ichasan shuni. Yemata. Shumi oldirganing. Men senga nima degandim? Folbox bu. Yaxshilikcha ke, agar ushlab olsam putingni ayiraman. Urasiz. O'zing kelsang urmayman. Ha, pajarangga la'nat seni. Yiqilmay urchi. Bitta igna ipni topib kelish shunchalik qiyin bo'ldimi? A, bu yerda yo'q. Hozir men borib topsam nima qilaman seni? A, bo'lmasa kelib ko'ring o'zingiz. Ko'rshov. Bu hech narsani topolmay, tumshug'in tagidagini. Mana uni mashiqiy. O, hozir yo'q edi ana shu sher. Ko'zingni och, ko'zingni och bunday. Mana buni yoqib ochaman. Menga ham qolsin. Qolsin, bizaga ham qol. Nima? Men senlarga nasihat ichma deganmidim? Ichma aka. Qopqog'ini bering. Bu issiq. Bu bilan ye. Yoshlik sani o'ylamagan kam. Onasini emadi hozir, tor. Hay, o'zi yechilib ketibdi-da. Bitta buzog'ni eplolmaydi. Ho'kiz. Aka, tezroq, tezroq, hay. O'ngga, o'ngga. Hozir aravaga bir narsa bo'ladi, keyin men senlarni bir narsa qilaman. Ey, yana ozgina bura. Bo'ldimi? Ha, pishilyapti. Ha, to'xta, orqaga. Orqaga qayta. Hozir. Oyna uzoq o'xshab sig'mayapsan-da. Ha, ona, mana bu o'g'lingizga qarang. Menga qaralaring. Tog'angni o'g'li keldi, birga Qo'llaring go'shtingda yemasdan bo'ptimi? Qo'shil bacham. Qalaysizlar? Ke. Qo'yasan. Mana. Ana. San bilib qilmay, ket. Tomiringdan oqadi sadoqat, vafo qoni. Dangasa, dangasa, turishini qara buni. Qiyinmi? Qiyinmi shu? Aralashmang, o'zim qilyapman-ku mana. Do'ng'illama, gap qaytarma, tiling kesib olaman. Hozir ishlaydi bu. E ketdik, xolamdan sartaroshga deb pul olamiz, kartoxona ketamiz. Bor so'ra qani? So'ra. Ana, sartaroshga pul ekalon bo'ldi-da. Bu yoqqa yurda, sen pomchik eshib yursam, sen mana bu yerda. Mana u nima palas? Men bilmayman, men qilganim yo'q uni. Kim qildi unda? Qo'shni kelib supurib ketmagandi shuni tagiga. Ona, men katta bo'lsam sizga Xonsaroydan uy olib beraman. Voy bola. Nimani sindirding? Qizil piyolachani. Nimaga sindirasan piyolani kuchuk? Zaldor usta sud bekor ishdida bu. Ye, devona. Ana bu tepdi. Tepdi. Bu yoqqa kel. Yoshlik sani o'ylamagan kim. O bitliqi. Krossovkamni yesh, ming marta aytganman kiyma deb. Bolaga qarab kerak, beraman shu sassiq patinkangni. Bu yoqqa kiy dedim. E, mani maykam kim kiydi? Mana, shumi futbolka? Просто seni futbolkang kengda katta dovcha terishga zo'r aka. Yecha ustingdan. Ay, yechaman. Hey! Mandan kiyim ko'rmadilaringmi? Dildora aka, yangi koptaga yasadim, o'ynaymiz. Bor yo'qol, vaqtim yo'q mani. Shkopda yo'q, oyog'imda yo'q. Солнышко, носки. E, men sassiq narsaga hech kim o'ynagani yo'q. Kuchga kerakmi u? Nimasi sassu? Ey Shahlo, nimaga tuflimni orqasini bosib kiyapsan? Akillama, choydamlab kelay, beraman shu qiyshiq tuflingda. Hali shunaqami? Bemalol bosib kiyaver. Shu seniki. Mana. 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 E, qo'shni, ketmonlaringiz kerak edi, qo'shni. Mana. Mana qanday? Yoqyaptimi? Ne astag'firullah. Yo to'ba to'ba. Yo Rajab tog'a, siz noto'g'ri tushundingiz. E, kim o? Kim uraman? Uraman. Rajab tog'a. Aka, bitta ko'ylaklardan berib turinglar, maktabga sahna ko'rinishi kerak edi. Mana bo'larkan odam qo'shib so'rasa. Ha, bor olib kel. Сию минуту. Солнышко, yangi kolleksiyadan. Olib kel. Mana. Ma. Rahmat aka. Men ko'ylagingni rahmat. Arzimaydi. Nima qildingiz buni, Солнышко? Sahna ko'rinishi kerak dedim-ku, maktabda shu bilan o'ynadim-da, ana tuxumni yoradi boshiga. O'sha joyi. Ах, ты тупой, bu yoqqa kel. Rosa qo'rqib ketdim. Qo'shni qishloq bilan 9 ga 11 futbol o'ynaymiz. Tushunyapsanmi? Sen himoyada turasan. Men hujumda. Yo'q, men вратарь Ey. bo'lay. Ketdingga qoq, ey. Tushunmadim, meni sportivkammi? Yo'q aka, mani sportivkam. Lekin manikiga o'xshamaydi. Sen bitta qiz jonimga tegding. To'xta. Kiyma ikkinchi sportivkammi? Ketdan dabdalasi chiqib ket, kiyma boshqa. Yaxshi qoling, krossovka. Yo'qolaring, olaring, tiqib olaring kiyimlaringni. Bitib o'tadi, aytib qo'yay, chala bosib ketdi hammang. Shahlo to'xta, yana oyoq kiyimim kiydingmi? A bitta oyoq kiyimga shunchami? Singlim kiysang kiyaver, просто oyog'im terlaydi. Ha, oyog'ing terlaydimi? Unda mana senga aka ekodiray. Oyog'ingni yaxshilab yuvib, quruq oyog'ingga sepgin, 7 kun umuman terlatmaydi. Agar kuchli terlasang, bunisidan sep, o'rtacha terlasa bunisidan sep. Qani yotchi, brachka. Ma. Любой aptekadan kirib so'rasang bo'ladi. Ha, amaki keling, tinchlikmi? Ha, sigirlarimiz kecha kiyimni olgandi, maragacha bor edi bitta. Shu berish niyati bormi yo'qmi uni? Nima qilishim kerak? Kiyimlarni yechib oldinglar-ku. Endi amaki singlim sal sho'xda. Qani, keling ichkariga. Hey, yiqil. Keling. Keling endi. Hay hay hay, ko'p seporyapsiz. Kelin, menga qarang mana. Kaftingizni 75% suvga tiqib, to'rtta barmog'ida birlashtirib, suvni olib, chiqishiga 0.2 sekund qolganida chochib olasiz. Tushundingizmi? 8-sinf fizika, shuni ham bilmaysizmi? Kelin, qilolmayapsiz-da, sariq oqarlashib ketish kerak. Mana, mana bunday qiladi. Qarang, qanaqa zo'r. Voy oyijon, shunaqa zo'r, siz hamma narsani bilasiz, yomon pazandasizda. Yog'ni qizdiring, o'zim pishiraman. Qilolmayapsiz-da, kelin, qarang, qalin bo'lib ketyapti. Men bundan ko'ra po'chog'ini yesa ko'proq kartoshka yegan bo'lamiz. Bering bu yoqqa. Uzr oyijon, faqat jahlingiz chiqmasin. Xijolatdaman, hech eplolmayapman-da. Yo, mayli, men ham kelinlik paytim sizdek bo'lgan, o'rganib ketasiz. Ha! Kelar, mana ko'rdingiz, hamma joylarni artib bo'ldim, changlarni artdim, vannalarni ko'p qilib yuvdim, hojatxonalarni cho'tkalar bilan ishqalab, ishqalab oppoq qilib yuvib qo'ydim. Voy oyijon, kechiring. Hech ham sizga mos kelin bo'lolmayapman. Bo'ldi, o'ylamang. Men ham kelinlik paytim shunaqa bo'lganman, o'rganib ketasiz. Boring, siz serialingizni ko'ring, men bitta ovqatcha olsay qani. Dunyo shunchalar qimmatmi yoki arzonmi yoki o'ptimmi? Dugonajon, qanuniy bo'latyaptimi? Qo'y ish qilishni umuman bilmayman, bilmayman deb hamma ishni o'zlariga polniy qildirib yotma. Antalya Bodrum kurort bo'lib yotibdi. Toshbaqani tuxumidan spagetti qilib keling. Qanaqa qilinadi oyijon? O'g'lim nomeri nechi edi? Ha, bo'pti, bo'pti, qilib kelaman. Tezlashing, ujunga 8 oyoqdan shashlik yeyman. Daraxtga osilma maymunlar, oftobda turganini yema, asravina bo'lasan. Konfetmi? Ketdik yeymiz. Mehmonga u joyiga qo'y. Men senga yemakni bu joyga qo'y. Ma, buni suvga solib qo'y, yaq bo'lsin, keyin qo'qamiz. Buni ham. Molga ham qolsin. Qizilchasi bor mana. Oyda yegan to'q, kunda yegan so'q. Shu seniki, sekinroq ye. Ana zo'r bo'ldi-da. Yet. Tuya chaqildim-da. Yangi qilib bering. Ey, teshiladi. Kecha shuni yangi tikdim. Yemitilar. San ikkalang barvaqtroq yot, buni ertaga mol bozorga chiqarib sotamiz. Tepaga tushmasin yana. Ha, olaver shuni. Sen uyda o'tir, salqinginada. Onang becha tashqarida ishlasin, ha? Hamma joyi shoxona bo'lmas, bo'yda qiz yo'q. Yeval jitillar. Mana qilyapman-ku. Do'ng'illama. Do'ng'illama, mashina oldiga tiqib qo'yma, do'ng'illama dedi. Arasida o'tamizmi? Ketdikmi? Ketdik. Ko'rpachalarni yiqitasan hozir. Qayt, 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 qayt. Ha, nimaga onam nima? Men bozorga ketyapman. Shovqin qilmasdan go'shtlarni yemay o'tirish, tushundingmi? Bizani ham olib keting. Ha, bo'l, oldimga tush. Lekin marojno olib ber, жвачка olib ber desalaring yirtaman. Leonardo Home. Ona qayerga keldik? Ko'kshi darvozadagi Bagima 002 ga. Patarlama, patarlama. Singlim, mana shu ikkala komplekt Bagimalar $69danmi? Ona ma'mulari $89 ekan. Qilib qo'y joyiga. Ona, ana bular $99 ekan. Voy, bunaqasi umuman bo'lmagan bola. Ona mana bu ona. Sen qochgin. Yoshlik sani o'ylamagan kim. Yaxshilab yuvinglar, yaxshilab. Ya, qo'lim kirib qoldi. O'yin qilma bola, hozir bonkanchi kallang tiqaman hozir. Ha, quyoshga qo'ylaring, biroz tursin, keyin kompot yopamiz. Ha. Onam yuboradilar, bonkayu paykonlarni berar ekansizlar. Ha? Rahmat. Shularga ona shunday ursak bo'ladimi? Ha, bo'ladi, yaxshilab qo'yib qo'yinglar, issiq o'tmaydi, maza qilasizlar bitta. Ona hamsiyamiz bachasi. Bonka paykon so'rab keldi. Ha, berma tag'in, kompot yopamiz. Bibi. Berdingmi? Berdingmi kuchak? Ha, mana chivinlarim chiqib ketibdi. Eshikni yopib qo'y, kirmasin, bo'ptimi? Uziladi hozir. Maza qilib cho'milamiz bunga. Davay. Ey, men san solib turma, balonni olib kelay. Ha, hozir. Mana shampun qayerga yo'qolyapti ekan? Ona! Onangni ko'rsataman hozir senlarga. Aya, bu qanaqa xolodilnik? Bu Volna xolodilnigi bolam. O'zbekiston hamda chet el hamkorligida ishlab chiqarilgan milliy brend. Eng zo'ri O'zbekiston iqlimiga moslashtirilgan. Undan ham zo'ri hozir aksiya ketyapti. Volna xolodilligini sotib olsa, mashina yetib olishi mumkin. Kastrulkaga yaqinlashmanglar, kompot to'kasizlar. Men senga tegma dedim. Yoshlik sani o'ylamagan kim.